Issiq suvga mo'ljallangan sirkulyatsiya nasosi ichi. Men bu e'tibor bering, simini ichi to'liq mis. Agar alyumin bo'lsa, oppoq tochka bo'lib qoladi. Misli nasoslar hammasini ichi mis, o'shaning uchun abrez qilib ochib qo'yilgan. 3 xil haqida tanishtiraman. Oddiy, miyali, ya'ni o'chib yonadigan nasos. Ikkinchisi suxoy zashtasi bor. Bu suv tugab qolgan vaqtda o'zini-o'zi ishlab yotmaydi, o'zini-o'zi o'chirib beradi. Narxlari 1.170.750 talik, 885 ming so'm 550 talik. Bu yoqqa qarab ketadi. Kommentda narxlarni qoldiraman. Men bu narsa magnitli, qarang, 750 vattligini gabaritini qarang, vobshe kichkina. Buni yakirida to'liq magnitdan iborat. Shuning uchun tokki 2 barobar tejab beradi. Magnitni o'zi ham ancha chiqib qo'yadi. Keyin bu yerda regulirovkasi bor. Bosimini qo'yib qo'ysangiz, o'sha bosimda postoyanno saqlab turadi. Misol uchun bitta kranni ochib qo'ysangiz, bosim normalniy bo'lib turadi-da, ikkinchisini ochganingizda bosim kamayadi-yu. O'sha vaqtda bu yana o'zini tezroq ishlatib turib, bosimni yana ko'paytirib, bir xil qilib turadi. 3 ta, 4 ta, 5 ta hammasini birdaniga ochsa ham, hammasini bosimini bir xil qilish uchun mana shu yerda invertor nastroykasi bor. Mana bu yana bitta nasos bor, zo'r nasos. Kimda bo'lgan, mana bu smesитель shunda ochganda bosim kam bo'lib qoladi. O'sha bitta smesitelga bitta mo'ljallanadi, shunda qo'yib ketilaveradi. Bosimini zo'r qilib udar qilib beradi. Narxi 399 ming so'm. profimarket.uz da xarid qilsangiz bo'ladi. O'zbekiston bo'yicha dastavka ham bor. Bu omborni showroomi. Showroomdagi narxlar ko'rsatyapman. Profimarket bilan bir xil narxlar o'sha hammasi bitta joyda tarqaydi hammasi.